Original, original deysanlar, original bunaqa bo'lmaydi-ku, Samina. Faqat подделка bizani do'konda. Bilmayman. Sanikimi shu? Ha, maniki. Подделка ku bu, qayerdan olding? Qo'ysiz, original ko'rinib turibdi-yu, mana. Kimdan olding buni? Ko'chada bitta ana o'tiruvdi, buvijon o'tiruvdi. Qarang, asal qiz, oling dedilar-da, arzonga berib. Rahmini keltirib, asal qizim, jonim bolam, oling originalsini olvordingmi? Ha, judayam rahmim keldi-da. Keyingi safar xuddi shunaqa aldanib qolmasliging uchun buni originalmi yo'qmi ajratishni o'rgataman. Yaxshilab eshitib ol. Siz ham eslab qoling. Birinchi navbatda telefonni вспышка sini yoqib, mana bu наушник ni qopqog'iga tushiramiz. Agar qopqog'ida magnitlari ko'rinayotgan bo'lsa, demak bu original. Tushundingmi? Ana endi mana buningni olginda bizani faqat original texnikalar sotiladigan Aysel do'konimizni tark et. U ayoli ketyapsa, u ana qara, taksi tushayotgan emas bo'lsa, hali ham ketmadingmi? Hali Aysel, keling, biz sizni qo'l ochib kutib olamiz.